Bugun 22 iyun 2024 yil. Oldingi haftada pomidorlarimizni holatini ko'rsatuvdim, ba'zi bir muammolar borligini va ba'zi bir yangi preparatlar ishlatganligimizni, xususan virusga qarshi. Ushbu videomizda shu hafta mobaynida nima qildik, qo'llagan yangi preparatlarimiz ish berdimi yo'qmi, shu haqida ma'lumot beramiz. Kuzatib borsangiz batafsil ma'lumot olishingiz mumkin bo'ladi. Unda boshladik. 13-iyunda ishlatgan ekanmiz o'sha yangi preparatlarni, Router, Antisalt, Unifertil degan preparatlarni. Bugun hisobidan 9 kun bo'pti. Ushbu preparatlarni ishlab chiqaruvchilar bir xudo xolasa 10 kunlarda sizlar natija ko'rasiz dedi. Bugun salkam 10 kun bo'pti. Qani natijasini ko'raylikchi. Albatta, undan keyin boshqa preparatlar ham ishlatdik, boshqa masalalar uchun ham, ular haqida ham balki ozgina to'xtalarmiz. Avvalambor mana shu ishlov haqida to'xtalaylik. Oldingi haftadagi videomizda aytuvdik, mana qangi virus tushgan palaklar bor deb. Mana bular kuzataylik, preparat ishlatgandan keyin nimadir o'zgararmikan deb. Qolaversa, menga o'xshab igna barg bo'lish holatlari ham kuzatilayotgandi, bu ham ba'zi holatlarda virus bilan bog'liq ekan. Demak, qanday o'zgarishlar bo'ldi? Birinchisi, preparatni ishlatganimizdan keyin ushbu kombinatsiyani 4 kundan keyinmi, yo 4-chi kunga palaklarda o'zgarish sezilib boshladi. Mana bu tushunishimcha shu chereza navi injiq bu issiqxonadagi ancha zaifroq edi. O'tgan haftadagi videoni ko'rsangiz ham bilasiz. Hozir birmuncha yaxshiroq bo'lib qolgan. Garchi mana bu issiqxonamizdagi o'sha Milano bo'lish kerak bu. Bu palak yaxshiroq. Endi bu nav bilan ham bog'liq shekilli, bu ja unaqangi zo'r bo'lib avjob ketmayapti, o'zi turishi shu shekilli. Har holda oldingidan yaxshiroq. Demak, palakda o'zgarish bo'ldi, bu yaxshi, lekin biz aytuvdikki, agar mana bularni o'ziga keltirib olsa, umuman besh ketaman deb. To'g'ri, u majburiy emas edi. Bu virus tushganlar shu turishda qoldi. Ana yana bittasi, u ham o'zgargani yo'q. Bunga kuchi yetmadi. Demakki, endi jabrlanganlar shu turishda ketadi. Endi buni yulib tashlaymiz. Anaqa igna barg sifat bu boshlaganlarni ba'zilari, hammasi emas. Masalan, mana bu yerda mana 2 tub bor, mana bular. Qarang, uchi sal yumshay boshlagandek bo'lyapti. Tagida mana uchlash holati boshlangan edi. Mana yergacha ham bor. Lekin mana bu yangi barglarida bu narsalar go'yoki yaxshilanib borayotgandek tuyulyapti. Mana shu yerda sezilyapti o'zgarish. Ammo ba'zilarida yo'q. Masalan, mana bu yerda uchida ham yumshash yo'q. Endi naqa barglar uchlashib shu igna barg bo'lishini bir qancha sabablari bor ekan. Bir akamiz bilan gaplashganda aytdiki, bu stressdan ham bo'lishi mumkin. Yana bu zaharlanishdan ham bo'lishi mumkin ekan. Ya'ni qaysidir bir preparatdan zaharlanib qolishi natijasida ham shunaqa igna barg bo'lishi mumkin, deyapti. Va uchinchi sababi virus tufayli ham bo'lishi mumkin. Ya'ni bu virus natijasida ham shunaqa bo'lar ekan. Zaharlanish va stress natijasida bo'lgan bo'lsa, bunga yantar kislotasini qo'llash tavsiya qilindi akamiz tarafidan. 10 litrga 4 gram hisobida, o'zi ta'limotida 10 litrga 5 gramgacha qo'llasa bo'ladi, 3-5 gram. Biz bir marta yantar kislotasini ham septik 4 gram hisobida 10 litrga. Endi bizdagi igna barg holatlari balkim qisman o'sha stress tufayli, qisman shu virus tufayli bo'lgan bo'lishi mumkin. Shu sababli o'sha balki shu stress bo'lganlari bargi bo'shagandir, endi bilmayman, yoki to'liq o'sha virus bilan qattiq zararlanmagan bo'lganmi. Natijada uchi yumshagani ham bor, yumshamagani ham bor. Yana bitta holat, oldingi videoda esingizda bo'lsa ko'rsatuvdim, mana bu yangi ekilgan ko'chatlar bor edi, o'lganlarni o'rniga ekkanmiz. Aytdimki, ko'p umidvor emasman ularni ko'klashiga. Chunki yashikda ko'p turib qolib, shu bir haftalar turib qolib, tomirlari ancha zarar ko'rgandi. Yashikda turib qurigandan ko'ra yerga ekaylik,
hali ko'karsa omadi bo'lmasam mayli shu yerda qurisin deb ekuvdik. Bu yaxshi olib ketdi bularni aksariyati. Anaqa bir ikkita ashaddiylari bor edi, bu ham hozircha turibdi, kim biladi, balki olsa kerak, tushunarsiz. Ammo mana bu ko'chatlar yaxshi avj oldi. Shu menimcha rutor ancha yaxshi ta'sir qildi yov ildiz olishiga, shu ma'noda preparatni yaxshi ta'siri bo'ldi chamasi. Chunki bu ko'chatlarning ahvoli ayanchli edi. Oldingi videomizda ko'rsangiz ham juda zaif, nozik turuvdi. Demak, umumiy xulosa qiladigan bo'lsak, o'sha uchta preparatimiz qo'llaganmiz kombinatsiyasi yomon emas. Endi ashaddiyligi zararlangan ko'chatlarimiz davolanmagan bo'lsa ham, har holda kasallanmaganlarni immunitetni oshirishga har holda yordam berdi shekilli. Sal epaqaga kelib qoldi mana. Ko'chatga o'xshab qoldi. Yo'qsa mana bu istixonaga kirganimizda buna o'zi injiq ekan juda. Juda kayfiyatimiz buzilayotgan sal pal. Endi shu pomidor chehrasini oldi palaklar. Keyin hasharot dori ham ishlatdik. 500 litr suvga 1 kilo hisobida. Bu hali nomi yo'q. Bu ham o'sha tarkibida tirik organizmlar bor ekan. Ha, mana zarar yo'q deb ishlatdik. Qanday natija ko'rsatadi deb. Oqpashaga ham biroz ishlaydi deyishayotgan edi. Faqat bizda endi o'sha payt bir ikkita oqpasha hamda bitta ikkita tuta paydo bo'lganligi uchun tavakkal qilmaylikcha ovj olib ketmasin deb qo'shimcha tarzda undan qancha 3-chi kun, ya'ni 2 kun o'tib 3-chi kunga tutaga qarshi samjunsal, oqpashaga qarshi padan ishlatib yubordik qo'shimcha ravishda. Boya aytganimdek, undan oldin nima yantar kislotasini stressga qarshi ishlatdik. Aytgancha, bodring paytida ham aytuvdim, asalarini inini achitqisi bor edi bizda, uni ham barkdan ishlatdik 9 litrga 1 litr qo'shib. Hop, undan keyin esa mana boshlanyapti. Nima ekan? Ha, mana bu zaharlar sepgan paytimiz qo'shimcha ravishda mana gul bandini yaxshilaydigan ekvaje preparati, hali bor, bu ham gul uchun antistress trival ham klei ishlatganmiz va mana 19 kuni, bundan 3 kun oldin ildizidan keyingi bosqich dorilarni ishlatuvdik. Bu navbatdagi trixoderma 1 tonnaga 1 kilo hisobida, siz bilgan trixoderma, keyin Growmax degan preparati. Umumiy oziqa uchun 3-19 berdik va 300 gram temir berishni tavsiya qildi. Growmax degan preparat mana shu umumiy tuproqni holatini yaxshilab zamburug'lardan himoya qiladi deydi. Eng asosiy xususiyati, tushunishimcha, ishlab chiqaruvchi aytishi bo'yicha oziqalarni yaxshi tez o'zlashtirishga yordam beradi. Ya'ni nomi bilan Growmax, ya'ni tez o'sgin degan ma'noda, ya'ni ekinni avj olishiga yordam beradi tezroq. O'sha Growmax oziqalarni o'zlashtirishni tezlashtirib yuborgani uchun unga qo'shimcha mineral o'g'itni berish kerak bo'lar ekan. Shuning uchun 1 tonnaga 1 kilo hisobida 3-19 berib yubordik. 1 kilo kam emasmi degan savol bo'lishi mumkin sizlarda. Endi bu hozir biz ishlatgan preparat sal qimmatrog'i bo'lganligi uchun, sifatli, samarador bo'lgani uchun ishlab chiqaruvchi, ya'ni mana shu kompaniya yarim kilodan 2 kilogacha ishlatsangiz bo'ladi degan uchun o'rtasi 1 kilo ozi yomon emas deb 1 kilo berardik. Yo'qsa 1,5 kilolar ham bermoqchi edim. Va shu 300 gram temir nima uchun berdik? Ilgari hech unaqa ko'p temir bermaganman men. Firma agronomlari bizga tavsiya qilishdi, uni ham ishlatib yuboring, foydadan xoli bo'lmaydi deb. Tushunishimcha, oldingi videolarda mana bu pomidorimizni ko'rib xloroz bor deb tushunishgan, ya'ni bark ocharishi haligi shu temir moddasini yetishmaganligini anglatadi. Har holda shuni nazar tutishgan bo'lsa kerak. Aslida bu menimcha xloroz emas, o'zi shu virus tufayli, ammo mayli dedim. Hali qo'shish kerak bo'lsa qo'shamiz, ziyoni bo'lmasa deb qo'shib yubordik. Temir moddasi ekinni yam-yashil bo'lishini ta'minlaydi bilishimcha. Ya'ni bu haligi fotosintezga yordam beradi, quyosh nurini o'zlashtirishga, tushunishimcha. Endi 3-19 esa 19% NPK, azot, fosfor, kaliy hammasi 19%dan bir me'yorda beriladi. Bu yerda hozir ekin g'ovlab ham ketmaslik kerak. Juda anaqa mevaga ham kuch berib yubormaslik kerak. Mana mevalar tugilib qoldi. Ayniqsa cherryda
ko'proq haligi mevaga urg'u berib yuborsangiz, deylik kaliyli o'g'itlar ko'proq berib yuborsangiz, yirik bo'lib ketadida, keyin cherriligi qolmaydi uni. O'shaning uchun ba'zilar aytadi, hatto shu cherri ko'p o'g'it istamaydi, ya'ni shu turishda sekin o'saveradi deydi. Ya'ni uni shirasi o'zini maydaligida hisoblanadi. Biroq baribir bular o'sish davomida yerni kuchini olganligi uchun, keyingi ekinga yerni charchatib qo'ymasligi uchun tinkasini quritmaslik maqsadida baribir me'yorida haftada bir o'g'it berib turishimiz kerak ekan. Mana shu 3-19 ni to haligi pishishga kelguncha. Hop, undan keyin 20-si kuni marganцовка sep chiqamiz, nim tatir qilib, ya'ni nim qizil qilib, och pushti rangda septik. Uni ham o'sha firma vakillari qo'shimcha tarzda buni ham berib turing, ham barkni tozalashga yordam beradi. Endi baribir turli xil o'g'itlar ishlatyapsiz, orada klei ham ishlatishingiz mumkin, o'shani sporalarini ochib barkni sal yozilishiga yordam beradi, hamda bu ham o'sha virusga qarshi kurashishda ham haligi samarasi bor. Marganцовка ham qo'shimcha yordam, garchi 11 iyunda Avavir degan virusga qarshi preparat ishlatgan ekanmiz, tushunishimcha yangi preparat, internetda o'qidim, samarali deyapti. Bir marta qo'lladik. Endi nimada, agrodo'kondan olganimizda 15 ml 10 litrga yetadi devdi, balki samara berayotgandir, ammo internetdagi ta'limotida o'qidim, u yoqda birinchi berishda 30 ml'dan berish kerak, keyingilarda 15'dan berish kerak, jami 3 marta amkan berish kerak ekan 10 kun oralatib. Ya'ni uni ham berdikda, qo'shimcha tarzda buni ham berdik shu agronom maslahatiga asoslanib. Bugun esa 10 litrga 25 ml hisobida Bloom Guard degan preparat va 5 ml Unifertil berdik. Bu safar bargidan septik. Bloom Guard shu yerda ta'limotida yozilyapti nimaga kerakligi. Xullas, mevalarni bir me'yorda o'sishiga, gulbandini mustahkamroq bo'lishiga va bo'g'imlar orasini ko'p uzayib ketmasligiga yordam berar ekan. Ayni paytda bo'g'imlar deganimizda mana bu bitta, ikkita, uchta mana shular bo'g'im hisoblanadi. Ba'zan soya tufayli yoki bo'lmasam va boshqa havo balki yaxshi aylanmaganligi tufayli ekin juda uzayib ketadida, bo'g'imlar orasi uzayadi. Bu nima degani? Bo'g'imlar orasi qancha uzun bo'lsa, gulshodalarni orasi ham shuncha uzoq bo'ladida. O'zi pomidorda o'rtacha 6 ta gulshoda qoldiriladigan bo'lsa, bo'g'imlar orasi uzayib ketgani hisobiga odatda endi nima, shu simgacha o'sib boradi. Endi standart eski issiqxonalar 1.80 bo'lsa, simgacha bo'lgan masofa, endi bizki hozir qancha, shu 2.35 dan boshlanadimi, pastki tarafi 2.45, xullas 2.30 ham deylik. Mana shu yergacha o'rtacha qoldiriladigan bo'lsa 6 bo'g'im sig'ish kerak, ya'ni 6 gulshoda. Bo'g'imlar orasi uzayib ketsa 6 ta sig'maydi, 5 ta, ba'zan 4 ta ham bo'lib qolishi mumkin juda uzayib ketsa. Ayni paytda bizda mana bu yaxshiroq o'sayotgan issiqxonamizdagi pomidorda 1 2 3 ta gulshoda bo'pti. Yana 3 ta gulshoda qo'shilsin, ko'ramiz, bo'yin ko'ramiz, holatini ko'ramiz. Agar tortadigan bo'lsa balki 7-sini qo'yaramiz, balki 8-ni ham qo'yaramiz. Endi biz eng ko'p 7 tagacha qoldirganmiz shu paytgacha. Ha, aytgancha hafta ichida men bu ustida termizi bor edi, qishdan beri qo'yilgan, uni olib tashladik. Bir tomondan plyonka kuyib yirtilib boshladi, ikkinchi tomondan palaga o'sgani uchun havoylanish qiynaladi deb olishga qaror qildik. Endi asl do'stlar ham oldindan ol deb aytayotgandinglar. Shu paytgacha ekinga unaqangi zarari bo'lmaganligi uchun biz olmayotgandik, endi oldik. Haligi ikkilanib ustini loyladik, biroz rangi sal menimcha ocharib qoldi, lekin havoylanishi yaxshi. Orada nima boylab chiqdik, ikkinchi shoxini ham ikki shoxli qilyapmiz. Sababi nima, cherry bir shox bo'lsa yiriklab pishib ketar ekan aytishlaricha, shuning uchun hosil yiriklab ketmasligi uchun. Yiriklab ketsa oddiy pomidor sifatida
baholanadida u haligi narxi tushib ketadi. Shuning uchun yiriklashishni oldini olish maqsadida ikki shoxli qilish tavsiya qilindi. Qolaversa, endi ichida o'lim ham ko'p bo'ldi, ayniqsa mana bu cherez zanavini ichida. O'sha o'lgan joylarni qoplash uchun ham endi ikki shoxli qilish maqsadga muvofiqroq bo'ldi. Mikroklimatni ishlatyapmiz. Ba'zan kunda 2 mahal, ba'zan 1 mahal, oxir paytlarda haligi ko'pincha zaxlik ko'tarilib ketayotgani uchun ko'pincha 1 mahalga o'tkazdik. U oldingi videolardan bittasida G'anjon Akiyev soat 12 larda ham kunduz 12 da tushdan keyin shu soat 4 larda qilsangiz yaxshi deb aytuvdi. Haqiqatda mikroklimat sovutish uchun ishlatiladi. Endi u paytlar ustida termizimiz ham bor edi, quyoshni shu yerdagi nurlarni kesishga yordam berayotgandi. Hozir loylaganimizcha quyuq emas. Shu sababli kunduz 12 da bunga mikroklimat ishlatish sal xavfli. Sababi ustida suv tomchilari yig'ilib, u bir lupa vazifasini o'taydida barglarni kuydirishi mumkin. Shunga agar ertalab endi sepiladigan bo'lsa, uzog'i 9 gacha menimcha qilsa to'g'ri bo'ladi. Tushdan keyin esa soat 5 larda. Hatto ertalab soat 8 largacha bo'lgani ham ma'qulov. Endi ustiga nega loy sepgansizlar, setga tortsangiz bo'lmaydimi degan savollar bo'lishi mumkin. Ilgarilar ham aytilgan. To'g'ri, hozir o'zi yetarlicha xarajat bo'lib turibdi. U setkaga qo'shimcha xarajatga hozir uncha xohish ham yo'q. Vaziyat ham naqa yaxshi emas. Ya'ni beradigan sharoitda emasmiz. Shunga majbur loylab turibmiz. Endi loylashni bir kamchiligi, yomg'ir yog'sa yuvilib ketadi, qaytadan loylab turish kerak bo'ladi. Hozir tushki soat 3 bo'ldi, ya'ni 15. Holati shu. Anaqa soyaligi o'rtacha, yomon emas bir. Qancha desam 30% atrofida yo'q menimcha. Bugun endi ertalab mikro iqlimni ishlatmadik. Mikro iqlimni kechqurun, ya'ni kechki payt soat 5 larda menimcha ishlatamiz. Ha, yana bir narsa. Bir 2 kun oldin sigirimiz pomidorlar barakasini qilib ketibdi, mana natijasi. O'z bilasizlar, bizda har yili shu hayvonlarimiz bir barakasini qilib ketadi. Bo'shalib ketadi. Ekin ichiga kirib ketadi. Uylam istisno emas. Mana shu qatordan sog'an kirib ketibdi. Tepada ham bir 4-5 ta pomidor dabdala qilgan. Ularni tozalab tashadik. Bitta mamuni qoldirdik, olib tashamasdan. Ko'rinsin deb. Xo'sh, nimani ko'rinsin degan bo'lsangiz, bu tomirini ko'raylik dedik. Garchi sal qurib qoldi endi, lekin balki yerdan ham bilinar, manaki. Yulingan tomirda qaradik, nematoda alomatlari bormi yo'qmi deb. Hozircha ko'rinmadi. Nariyoqdagi pomidorlarda ham tozalab ko'rdik, yo'q edi. Demakki, trixodermamiz tomirni ushlayapti shekilli. Men aytuvdim, shu yoz paytida issiqda trixodermalar mazza qilib ko'payishadida, mazza qilib ko'payishadi. O'sha paytda agar bu trixoderma ish bersa, zo'r deb aytuvdim, ish beryapti shekilli. Ya'ni me'yoriga rioya qilib shu uzoq 20 kun oralig'ida menimcha qo'llanilsa, xavotirga o'rin yo'q o'xshayapti. Baribir boshqa dorilar ham, kuchli zaharlar ham, vidat singari zaharlar ham o'sha 15 kunda bir, 20 kunda bir qo'llaniladi. Undan keyin kuch ketadi uni. Ularni qo'llaganingizda yerdagi foydali bakteriyalar ham menimcha dabdalasini chiqaradi. Bu hech bo'lmasam o'sha yana yerni boyitib, haligi yerga kuch berishga yordam beradi. Endi to'g'ri, biz ana aytuvdim, rut degan preparatni ham ishlatuvdik. Rutda ham o'sha ichida nimalari bor edi. Unifertilda ham adashmasam bor edi. Shu foydali bakteriyalar, ular ham ildizni himoya qilishga xizmat qilar ekan. Ular ham endi qo'shimcha kuch bo'layotgan bo'lishi mumkin. Biroq o'sha trixodermamiz ham yaxshi natija berayotgandek bo'lyapti. Albatta, mavsum oxirida aniq xulosa bo'ladi, bu hozircha jarayondagi holat. Ya'ni pomidorimizni ekkanimizga salkam 1 oy bo'lyapti. Birinchisini 22-sida ekkanmiz. O'sha 1 oy ichida hozircha shu tomirlar toza. Pomidor parvarishida bitta
yana bizda qo'shimcha ozgina endi bilmayman muammo deyish mumkinmi yo'qmi, ham chekka qatorlarda biroz tashvish bo'lyapti. Sababi havo kirsin, yaxshi aylansin deb yon tarafini plyonkasini ochuvdik kun botar tarafda. Shuni hisobiga tezlik havo aylanib ham quyosh ham tushib qurib qolyapti-da, mana shu qatorlar tez chanqab qolyapti. Natijada mana bu qatorlarda zax hali bo'ladi. Mana yarmida, ayniqsa mana shu issiqxonada aytadigan bo'lsak, mana shu 3 tadan boshlanadi. Bu yerda sal yengilroq, undan kuchliroq, eng kuchlisi mana bu yer tarashasi chiqib qurib qolyapti. Bu narsa esa sug'orishda tashvish tug'diradi. Ya'ni bu yerda suv yo'q, yer tarashasi chiqqan, naryada zax ko'p. Suv quyilsang yog'ni chirtib yuboraman deb qo'rqasan, sug'ormaylik desak mana bu yerni quritib qo'yaman deb qo'rqasan, biroz mana shu masala bor. Endi kim biladi, ana plyonkani sal yarmigacha tushiraylikmikan degan fikr ham bor. Nima deysiz shu fikrga? Sal soya bo'lib nam qochishiga to'sqinlik qilsa kerak, ham havo aylanishiga ham yetarli bo'lar balki. Bir hafta bo'yicha qilgan ishlarimiz, natijalarimiz shulardan iborat. Qaysidir mulohazalaringiz bo'lsa, tavsiyalaringiz bo'lsa izohlarda yozib qoldiring. Ba'zilaringiz bar aytganini qilmaysan-ku deyishingiz mumkin. To'g'ri, hammani aytganini qilish biroz mushkul, ammo sizni maslahatingizni boshqa obunachilarimiz, boshqa kuzatuvchilarimiz ko'radi, ularga foydali tegishi mumkin. Ya'ni maslahatni faqat biz qo'llanmasak foydasi yo'q deb o'ylamang. Ya'ni sizni tavsiyangizni boshqalar ham, obunachilarimiz ham o'qishi mumkin, balki ularga foydasi tegar, ularga shu maslahat kerakdir. Hozircha shular. Fikr mulohazalaringiz biz uchun qiymatli, har doim amalga oshirish imkoni bo'lmasa ham shuni biling, biz uchun qiymatli haqiqatda. Boringizga shukur, ko'pchilik bizga yordam berishga urinyapti, bu biz uchun katta kuch. Garchi hammani aytgani birdan qila olmasak ham, ammo lekin bizga berayotgan maslahatingiz baribir biz uchun qadrli. Ya'ni biz bilan bo'lishayotganligingiz, o'zingizni bilimlaringiz, ya'ni bu baribir bizni qo'llab-quvvatlashga urinayotganligingiz, bilimlaringizni faqat o'zingizda saqlamasdan boshqalar ham foydalansin deb bo'lishayotganingiz o'zi katta gap. Aytganimdek, hamma tavsiyani qo'llash imkonimiz bo'lmasa ham. Aytgancha, nima deb o'ylaysizlar? Biz qo'llagan usullar, yondashuvlar, natija beryaptimi, yo'qmi? Va endi biz o'ylashimiz bo'yicha har holda siz qo'llagan dorilar virusni davolay olmasa ham, lekin to'xtatganday bo'lyapti. Ammo siz qanday fikrdasiz? Nima deb o'ylaysiz? Virusni o'zi davolash imkoni bormi, yo'qmi? Men shu paytgacha davolangan ko'chatlarni to'g'risi ko'rganimni eslolmayman. To'xtaganini ko'rganman, lekin shu davolanib yaxshi bo'lib ketgan holatini xotirlamayapman. Agar bo'lgan bo'lsa ham, sizlarda shu davolanish holati bo'lganmi virus masalasida? Chunki virus bu asosan ko'proq endi issiq paytni yozgi kasalligi, shu yozni ko'p xuruj qiladi. Bahorda bo'lsa ham avj pallasi yoz hisoblanadi. Shunaqa ishlar. Dehqoningizni kuzatib boring. Davomi yanada qiziqroq bo'ladi. Rahmat.